Bugun sizlar bilan oxirgi marta turnir o'ynayman. Chunki bularni hammasiga sababchi Aslam Qanjur. I, nima deyapsiz? Brat, Rikini o'zi PUBG o'ynay o'tirganda diyor ekan o'zi kelib kalkalasiga urardi. Og'ritdi. Ana ko'rdingizmi? Qozoqlarning komandasiga senator invite olib beribdi. Kim? Senator, senator, senator. Birinchi marta eshityapman. Aslam yangi mifigimni emotsiyasi zo'r ekan, qara. Mana. Bu hoka menga ham olib bering. Protivnikimizni ko'ryapman, bo'ldi. Jalla. Dangri sport-ku. Poxuy.